Spark olaman deganlarga mana 2014-yil Lux, konditsioner, propan ballonlar bilan, gazda o'chir turmaysizlar. Shunday kirasizlar, quyib chiqib ketasizlar. Orqada mana shunday пятно chasi bor ekan. Qo'lim ko'rinyaptimi? Holati yaxshi holatda. Tiniq mashina ekan. Ballonlar holati yaxshi holatda. Balloni ham yumshoq ballon ekan. Narxini, aka, qancha deyapsiz? 6,5 ming, ozgina kam bor. 6,5 mingdan o'tib berishar ekan. Пробег i 200 a? 200 пробег da. Qayerdiki bu, aka? Dang'ara. Dang'ara tumanini ekan. Kimni telefon nomerini yozamiz, aka? Siznikini yozamiz nomer? 90lik 90lik 303 303 99 55. 99 55. Akaga aloqaga chiqib, o'zlarini ustalaringni ko'rsatib olaverasizlar bemalol. Spark yaxshi deyishyapti. Ballonlar yangi, расход i yo'q.